Uy quryapsizmi? Shu joylariga ahamiyat berib boring. Ya'ni uyimiz 2 qavatdan iborat bo'ladigan bo'lsa, birinchi qavatimizda kuxnyamiz, zal qismimiz va ota-onalarga spalniy bo'lishi kerak. Spalniyligida alohida o'zligini sanuzel garderobliga обязательно bo'lishi kerak. Ya'ni kirganimizda zalimiz ko'chaga tarafga imkon qadar yaqin bo'lishi kerak. Ya'ni kelgan odam tezda olib kirib, tezda chiqib ketishi hisobini olishi kerak. Yana shu zalimizga yaqin joyda o'zi sanuzel bo'lishi shart. Sababi kelgan odamingiz hojatxonaga kiraman deb qolsa ham kirib chiqishiga qulay bo'ladi. Kuxnyamizni oladigan bo'lsak, kuxnyamiz ham imkon qadar shu hovli bo'ladigan bo'lsa, hovliga rom qaragan bo'lishi kerak. Ko'chadan kirish qismi ham ko'rinib turishi kerak. Ya'ni ko'chadan kelgan odam kim keldi, kim ketdi, hammasini nazoratda ushlash kerak. Sababi uyda ayol kishi bo'ladi. Ayol kishi bo'lgandek hamma narsa nazoratida turishi kerak. Ikkinchi qavatda hamma yotoqxonalarni joylashtirsa bo'ladi. O'sha yosh oila bo'ladigan bo'lsa, yosh oilaga spalniy qilsak bo'ladi. Bolali bo'ladigan bo'lsa, qiz bola, o'g'il bola alohida spalniylar qilib, umumiy sanuzel bilan ishlasak ham bo'ladi. Qurilish arxitektura sohasida kerakli ma'lumotlarni berib boraman. Bizga obuna bo'ling.